vaqtinchalik faoliyatimizni to'xtatishga qaror qildik. Ammo tan olish kerak, shaxsan men o'zim ham, bizning jamoamiz ham bunaqa katta ko'lamga, miqyosga tayyor emasdik. Tayyor emas ekanmiz. Ayniqsa minglab insonlarni omonatlari, ihsonlari haqida gap ketganda bizni ham jismoniy, ham ruhiy imkoniyatlarimiz yetishmasligini his qildik. Shu sabab katta xatolarni oldini olish maqsadida yurtimizni, aziz xalqimizni, yurtboshimizni oldida yuzlarimiz yorug' bo'lsin degan maqsadda vaqtinchalik faoliyatimizni to'xtatishga qaror qildik. Ya'ni yanada kuchga to'lish, xatolarimizni isloq qilish, rasmiy faoliyatga tayyorgarlik ko'rish maqsadida mana shunday qarorga keldik azizlar. Shu paytga qadar yonimizda turgan hamma azizlarimizga cheksiz minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Biling azizlar, siz bo'lmasangiz yurak amri bo'lmasdi. Siz bizga dalda bo'ldingiz, kuch bo'ldingiz, g'ayratimizga g'ayrat qo'shdingiz. Ming rahmat hammangizga. Va bir narsa iltimos qilardim sizlardan. Yurak amriga atagan mehr muhabbatingizni, omonatlaringizni, ihsonlaringizni faoliyati davom etayotgan xayriya fondlariga, jumladan mehrli qo'llar, vaqf singari fondlarga o'tkazishingizni iltimos qilardim. Chunki hammamizni maqsadimiz bir, yo'limiz bir. Mana shu yurtning koriga yarashlik. Yurt boshimizni yaxshi ko'ramiz. Biz yuragi o'zbegim deb urib turgan o'g'lonlarimiz. Hurmat va ehtirom ila Sardor Rahimxon va Yurak amri xayriya va jamoat fondi. Sizlarning orangizda men sizning yoningizda turib kamarbasta bo'laman deb ko'zi yonib turgan jasoratli iftixor qilsa arziydigan yigit-qizlar borligiga men ishonaman.